33-qism. Bugun biz barchamizning ko'zimizga beozorlik, yumshoqlik va sof quvonch ramzi bo'lib ko'rinadigan jonzot haqida gaplashamiz. Bugungi qahramonimiz Quyon. Alloh quyonlarni nima maqsadda yaratgan va ularga nega bunday tinimsiz sakrash qobiliyatini bergan? Yaratuvchining maqsadiga ko'ra, quyon tabiatning tinimsiz harakatlanuvchi motori, unumdorlik va yer yangilanishining ramzidir. Ular harakat uchun yaratilgan. Quyonning biologiyasi bir joyda o'tirishga moslashmagan. U tinimsiz sakrashi, yugurishi, kenglikni his qilishi kerak. Ertaklarda, multfilmlarda ham ularning bir joyda tura olmasligi bejiz ko'rsatilmaydi. Yovvoyi tabiatda ular o'simlik urug'larini tarqatib, tuproqni yumshatib, ekotizimga hayot bag'ishlaydi. Ammo inson bu tirik quvonchni nimaga aylantirdi? Odamlar, ayniqsa bizning yurtimizda, boshqa yurtlarda ham albatta, quyon boqishni tirikchilik va nafs manbaiga aylantirib, haqiqiy manyaklarga aylanib ketishgan. Ular erkinlik va sakrash uchun yaratilgan jonzotni kichkina tor temir qafaslarga bandi qilib qo'yadilar. Bir tasavvur qilinga, bu qanday azob. Har bir mushaga yugurishni talab qiladigan jonzot butun umrini 2 qadamlik tor katakda, oyoqlarini og'ritadigan temir simlar ustida o'tkazadi. Quyon u yerda xo'rlangan, azoblangan va ruhan singan holda kun sanaydi. Ba'zi kimsalar bu alam ustidan pul qilib nafsini qondirsa, boshqalar esa o'sha azoblangan go'shtni sotib olib bemalol iste'mol qilishadi. Biroq chuqurroq o'ylab ko'ring, butun umrini qullikda, depressiyada va o'lim qo'rquvida o'tkazgan hayvonning go'shtini yeganingizda siz shunchaki ovqat yemayotgan bo'lasiz. Siz uning azobini, qo'rquvini va la'natini o'z tanangizga, qoningizga yutayotgan bo'lasiz. Har qanday dorilar, badlar, nutritsiologlarning sizga beradigan to'g'ri kaloritli taomlar ichidagi ushbu go'shtlar sizni aslo davolamaydi, sizni barbod qiladi. Bu past va og'ir energiya sizning sog'lig'ingizni, ruhiyatingizni va hayotingizni zaharlaydi. Bu ishni pul uchun qilayotganlar ham, uni sotib olib rag'batlantirayotganlar ham Allohning oldida birdek katta gunohga sherikdirlar. Alloh quyonni yer yuzini o'z harakati bilan go'zal qilish uchun yaratdi. Inson esa uni bir tishlam go'sht va arzimas pul uchun qafasga qamadi. Unutmang, ey yer yuzining xaliflari, har bir bo'g'ilgan harakat, har bir beozob jonzotning ko'z yoshi uchun javob berish kuni bor albatta. Keling qalbimizga insoniylikni qaytaraylik va o'zganing qulligi evaziga qorin to'ydirishni to'xtataylik. Odamzodga umuman tirik jonzotni o'ldirib, uning o'lik murdasi bilan taomlanish taqiqlangan. Odamlar esa pul dardi, nafsini dardi, kibrini dardida yer yuzida biror jonzotni qoldirmay, ular orqali tijoratga hamda qorin to'ydirishga o'tib ketgan. Bu juda ayanchli va achinarli. Keling, hayvonlarni tinch o'z holiga qo'yaylik. Ular ham o'z hayotini mazza qilib bemalol yashay olishsin. Dunyo xayollarda, lekin osmon haqiqati ochildi. Astroplatforma Chengiza.com haqiqat maskani shu yerda. 13 ta burch, haqiqiy osmon o'lchami, o'zingni tani